Salom, salom dostlar. Qarşınızda yana Ulug'bek vlogi. Dostlar, mən sizlərə bugün onalarımız üçün qoşuq tayyorladım. Videolarımız yoqadigunca like bosing və bundan da qızıq videolarını utqazib yubormaslik üçün kanalımızga obuna bolib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni istardim. Savollaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiring. Marhamat, qo'shig'imizni tinglab tomosha qiling. Qani boshladik unda. Hayotda oz yashab ko'p azob ko'rdim, yoxida yiqildim, yoxida turdim, sevgidan ham do'stdan ham bir varakay kuydim, dedingiz jon bolam saqlama dilda g'am, mehrni narxi yo'q do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota-onangga kelmaskan maloli, bo'zlab qolma yo'qotgach hidlab ro'moli. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, onajonim onam. Qilib boshimga kulfat qilib davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib nomardan ulfat qilib boshimga kulfat qilib davlat ketganda oldim kimga kimligim bilib kecha soyamga salom berib yurgan kimsalar andishasiz yurganda ortimdan g'ibat qilib boshim toshga tekkanda chekkanimda nadomat Tangridan ertayu kech so'ragan menga omad ona duolaringiz sabab omad quchog'ini ochib davru davronim keldi yo'qchiliklari qochib aslida siz ekansiz mening baxtu omadim quyoshdek porlab turing boshimda nurlar sochib onam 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 mehribonim onam gapning xonasi bunchalarim mort bo'lar odam bolasi eng vahshiy inson ham dod faryod qilib yig'larkan hayotdan o'tsa onasi mehrning narxi yo'q do'stlarning soni minnatli bo'larkan o'zganing noni lekin ota-onangga kelmaskan maloli bu dunyoda jannatim omon bo'lsin jonim tarona.net shou biznes olami